Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan demak mana biz kelishdik. Boshlang'ich mavzularni takrorlashga. Biz bular mavzularni onlayn uzatganmiz efirga, to'g'ridan to'g'ri efirga uzatganmiz, lekin zapis qilmaganmiz o'sha paytda. Harakat qilganmiz, texnologiya ko'p tushuna olmaganimiz uchun, tajribasiz qilganmiz, zapis qila olmaganmiz. Shuning uchun men shuni qayta sizlarga o'tib beraman. Qo'shimcha guruhga, kanalga keyin qo'shilganlar ham bemalol ulgurib keyingi mavzularni tushunib ketish uchun. Va birinchi mavzuyimiz patologiya fani. To'g'riroq aytganda patologiya Robbins Catranni Basic of Pathology Disease kitobini yozilish tarixi haqida bo'ladi. Bu qanday yozilgan? Stanley Robbins. Bu kishi 15-yilda tug'ilgan, AQShning Maine shtatida va yetimlikda katta bo'lgan. Ya'ni buvisini qo'lida katta bo'ladi bu kishi. Va Taft universiteti tibbiyot maktabini tugatadi, Medical School'da 44-yilda Boston universitetiga kelib, o'sha klinikasida patologiya bo'yicha rezidentura, ya'ni ordinatura, mutaxassislik o'tadi. 57-yilga kelib, ya'ni 44-yilda o'sha kiradi rezidenturaga, 46-yilda o'qituvchilik boshlaydi. O'qituvchilik mobaynida 11 yildan keyin, 11 yil tajribasidan keyin bu patologiya klinik qo'llanma yoki klinik qo'llanish bilan degan kitob yozadi. Va birinchi kitob mana shu surat chiqishadi. O'sha kitob yozganda o'sha kafedra xodimlari, undan tashqari mana shu patanotomiya sistemasida dars beradigan juda ko'p shtatlardagi nimalardan bunga katta e'tirozlar tushadi. Ya'ni patanotomiya sistemadan chiqib ketyapsan, ya'ni dabdala qilyapsan ta'limni. Bu yerda fiziologiya ham qo'shib ketilgan, patofiziologiya ham qo'shib ketilgan, davolash yo'nalishlarini berib ketgansan, hammasini kasha qilib tashlagansan. Kitobing bo'lmag'ur kitob ekan. Xullas yaxshi yozmabsan kitob degan e'tiroz juda ko'p bo'ladi bunga. Chunki yo'nalishni mutlaqo o'zgartirgan bo'ladi. O'sha 57-yilgacha bu Amerika sistemasida ham patanotomiya o'tilgan bo'ladi. Ya'ni faqat patanotomiya deganda faqat morfologiyaga qaratilgan bo'ladi urg'u. Misol uchun yo'lbars yurak, g'oz jigar, shunaqa ko'rinishdan faqat yodlash, morfologiyani yodlab olish. Lekin kelib chiqish mexanizmiga qarab nima klinika berishini, buni o'sha mexanizmdan kelib chiqqan holda qanaqa davo yo'nalishlar bo'lishi haqida gapirilmagan. Faqat patanotomiya, morfologiya bilan shug'ullangan bo'ldi. Bu patologiyada umumiy mexanizmlar bilan umumiy kasallikka aloqadorligini va o'sha amaliyotda qo'llashga kerak bo'lgan holatlarni bayon qiladi. Va 32 bobdan iborat bo'ladi. 1350 varaq shu kitobni bir o'zi yozadi. Ham mualliflar yo'q bo'ladi bunda. Qiziqarli tomoni ham shunda. Va o'shandan keyin o'sha e'tirozlar ko'p bo'ladi. Shunga qaramay bunga talabalardan yaxshi xatlar kela boshlaydi. Men o'sha o'qigan kitobning ichida eng yaxshi kitob mana shu bo'ldi yoki men patanatomiyani endi tushundim, qaysini nima uchun o'rganish kerakligini deb juda ko'p yaxshi nimalar kelgandan keyin Muhammadiyda o'rganishga foyda bo'layotgan bo'lsa bo'ldi-da, mayli, boshqa e'tiroz bo'lgan bo'lsa ham deydi-da, bu nashrda davom ettiradi va har 5 yilda yangilaydi. Ya'ni 62-yilda chiqadi, 3-nashri 67-yilda chiqadi. Va o'sha kitobga o'zi hazilomuz gaplar ham qo'shadi. O'sha yerda misol uchun tatuirovka haqida gapirgan paytda o'sha terni ostidagi makrofaglar o'sha pigment yutib qolib, qaytib chiqara olmaydi-da. Shuning uchun tatuirovka iz qolib ketadi. Demak shunchaki terni orasiga kirib qolgan suv vaqt davomida chiqib ketish kerak. Makrofaglar uni yutib olar ekan o'ziga. Qaytarib chiqara olmas ekan. Shuning uchun ham makrofagga kirgandan keyin u yuvilmaydi, qobiq bilan qoplanib qoldi. Shuning uchun tatuirovka ketmas ekan. Shuni tushuntirish uchun aytadiki, kitobda makrofaglar seni shunday qiyin ahvolga soladiki deydi. Bir kun kelib sen Alisaga uylanishni xohlaysan, lekin sen Mary deb yozdirib qo'ygansan. Tatuirovkalar o'shani qo'ymaydi, Mary degan yozib qoldiradi seni tanangda degan hazilomuz gaplar bilan yozadi kitobda orasida. Va uni o'qigan institutda MIT deb ketildi yerga, Massachusetts texnologik institutida o'qigan, undan keyin Boston universitetida ishlagan va yuqoridan ko'rinishi Taft universiteti. 74-yilda chiqqan birinchi nashri, nomi o'zgaradi va patologiya kitobda keyin Pathology Basic of Disease bo'lib, ana shu 1974-yildan Robbins nomi bilan chiqa boshlaydi. Va keyinchalik 79-yil, ya'ni 5 yildan keyingi nashriga o'sha Catranni chaqiradi. Chunki Robbins o'zi nazariyotchi bo'ladi, o'qituvchi bo'ladi, faqat amaliyotda ko'p ishlamagan. Catran bo'lsa faqat laboratoriyada ishlagan bo'ladi. Haqiqiy patolog, ishchi patolog bo'ladi. Shuning uchun
menga amaliyotda o'tab yurgan odam ham kerak edi, buni chaqirgandan keyin rozi bo'ladi o'ziga va shu kitobga qo'shiladi va 79-yildan boshlab Robbins Katran nomi bilan chiqa boshlaydi. Endi hisoblasak hozir bunga necha yil bo'lgan bo'ladi? 45 yildan beri Robbins Katran nomi bilan chiqyapti kitob. Kitobni o'zini chiqqani biz boya aytdik 57-yil deb aytdik shunaqa adashmasam. Va deyarli 80 yilga yaqin bo'ladi, shunaqa bo'ladi. 80 yildan beri chiqib kelyapti kitob. Va Ramziy Katran haqida gapiramiz ozroq. U kishi Falastinda tug'ilgan aslida. Hayfa shahrida tug'ilgan bo'ladi. Livanda Amerikan universiteti bor, Beyrut shahrida Amerikan universiteti bor, o'sha yerda o'qiydi bu. Mana Beyrut American University of Beirut. ABU qisqartsin, ABU. Va 56-59-yilda ordinaturaga kiradi Bostonga. Boston universitetiga kiradi, o'sha yordamchi patolog bo'lib ishlaydi va 74-yilda Brigham ayollar gospitali bor. O'sha yerda u patologiya bo'limi boshlig'i, raisi bo'lib ishlaydi va pedagoglikda ham shu yerda davom ettiradi. Va uni bitta gapi bor. Yaxshi yozish degan narsa yo'q, faqat yaxshi qayta yozish bor deydi. Ya'ni bitta narsani ko'rib chiqib qayta tuzatib yozaverish kerak deydi. Bizning prezentatsiyalarimiz ham bitta urinishda tayyor bo'lgan prezentatsiyalar emas. Sizlar o'tayotgan narsalar, o'shalar ayrim slaydlari 10 martalab o'chirib tashlangan. Tayyorlanadi bir kunlab va o'chirib tashlanadi. Yo'q, kerak emas, noto'g'ri. Shuning uchun yaxshi yozilgan narsa albatta qayta yozilgan narsa bo'ladi. Bitta yozganda qilingan narsa yaxshi narsa bo'lib chiqmaydi. Va 81-yilda Robbins bilan birgalikda Vinay Kumar qo'shiladi bilan jamoasiga. 81-yildan keyin Kumar bilan birga davom etadi. 3-6-nashrgacha Kumar bularga qo'shiladi, hammualliflik qiladi. Va Vinay Kumar haqida ham gapirib o'tamiz. 44-yilda Pokistonda tug'ilgan u kishi, Panjobda bakalavrlik nimasini 67-yilda olgan. Panjob universitetida oltin medal bilan tugatgan va medical doctor unvonini bu yerda PhD ni All International Indian Medical Schools Hindistonda, New Delhida, o'sha yerda o'tgan. Va kasbiy faoliyati 72-yilda Boston universitetiga kiradi. O'sha yerda patologiya nimasining direktori bo'ladi 83-2000-yil orasida, 7 yil oralig'ida Dallasda. Va 2000-yilda doktor Katran vafot etadi. Undan keyin bosh muharrirlik Vinay Kumarga qoladi. Bu kitobni davom ettirish. An'anani davom ettirish yani. U o'ziga keyinchalik Abul Abbas bilan Nelson Faustoni chaqiradi. Ular haqida ham keyingi nimalarda ham aytib ketaman. Nelson Fauston hayoti haqida kitoblarni o'qiganman, o'zini haqida yozganman. Va 7-nashr 2005-yilda Vinay Kumar, Abul Abbas, Nelson Fausto bo'lib chiqadi. Mana shu kitob. 7-nashr Kumar, Abbas Fausto bo'lib chiqadi. Va keyinchalik 8-nashrga John Astorni taklif qilishadi bular va 2009-yildagi 8-nashrga John Astor qo'shiladi va mana bu holatda chiqa boshlaydi kitob. Va mana shu kitobni rus tilidagi tarjimasi bor adashmasam, shu nashrda. Va 2020-da yana chiqqan, ularni hammasini ko'rsatmadim. 2025-yilda ham chiqdi kitob, oxirgi nashr chiqdi va 30 bobdan iborat 1728 bet. Amazon saytida hozir ham turibdi, $125. $140-150 atrofiga olsa bo'ladi shu kitobni. Va mana shu ko'rinishda chiqqan kitob 11-2025-yildagi nashri. Va Vinay Kumarning faoliyati 2000-yil bilan 2016-yil orasida shu Chicago universitetida patolog anatomiya kafedrasining mudiri bo'lib ishlaydi bu kishi. Va NK kletkalarni kashf qilgan birgalikda. NK kletkalar haqida men o'tib ketdim immunologiya mavzusida. Va Robbins Katran Basics of Pathology Basics of Disease degan kitobini haqida umuman urg'u beraman. 13 ta tilda tarjima qilingan kitob. Va bu yerda chap qo'l yozilgan turibdi o'sha sayti bilan qaysi tilda nima qilgan nusxani ispan tilidagi, misol uchun Shop Elsevier Compilus 1 dan topish mumkin o'sha saytda. Google bilan kirsangiz o'sha yerdan topib olasiz. Lekin nemischa, xitoycha, yaponcha, forscha, ruscha tillarda 13 ta tilda tarjima qilingan va dunyo bo'yicha hozirda tibbiyot sohasida patologiya fani ikkinchi kursda o'tiladi boshqa joylarda patologiya.
Patologiya fani Amerika, Angliya, Germaniya, Fransiya, Italiya, Izrael, Turkiya, Xitoy, Yaponiya, Janubiy Koreya, Singapur, Gonkong, Kanada, Avstraliya bilan davom ettirish mumkin. Bundan tashqari ham 10 tacha yana rivojlangan meditsinasi ham kuchli bo'lgan mamlakatlar bor. O'shalarda asosiy qo'llanma sifatida Robbins Katranni Pathologic Basis of Disease kitobi ishlatiladi. Dunyo bo'yicha, ya'ni shu bilim asosida gapiradi vrachlar. Mana shu kitob asosida gapiradi. Tibbiyot asosini. Shu bilan bu ahamiyatli. Va Vinay Kumarda o'sha o'qigan joyi All India Institute of Medical Science New Delhi va uni klinikasi, o'sha klinika Hindistonda shu klinika dunyo bo'yicha 97-o'rinda turadi. 2024-yilda hisoblagan 97-o'rinda hisoblangan dunyo bo'yicha nechta mamlakat bor va har bir mamlakatda nechtadan klinika bor. Amerikaning o'zida 50 ta shtat bo'lsa, bitta shtatda kamida 10 ta eng zo'r klinika bor dunyoda. Bu degani 500 ta klinika bor, zo'r klinika bor degani. O'shalarning 400 tasidan yaxshi bo'lib chiqqan bu klinikasi, Hindistondagi klinika. Va Chicago universiteti o'sha 2016-yil orasida ishlagan patologiya anatomiya kafedrasi mudiri bo'lib ishlagan joyi buni. Va bugungi mavzumuzni shu bilan yakunlaymiz. Men buni aytmoqchi bo'lgan, bularni ko'rsatishimga kerak bo'lgan sabab shuki, bularning mehnati katta shu kitobda, shu kitob asosida men prezentatsiyada taxlayman va bular haqida gapirib o'tmaslik juda ham noto'g'ri bo'ladi. Va shu kitobga nisbatan, bularning mehnatiga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi. Va sizlarga tilagim shuki, sizlar ham shu jamiyatni o'zgartirish, jamiyatga yaxshilik qilish yo'lida shunday ishlar qilinglarki, sizlarning ishlaringiz ham 100 yil va undan ko'p davom etsin. Robbins ishi 80 yildan ortiq davom etyapti va yana davom etib ketadi bu ish. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Va albatta tibbiyot sohasida o'qiydigan talabalar guruhlariga bizning Telegram kanallar linkini va o'zlariga yoqqan bitta videoni tashlab qo'yishni esdan chiqarmanglar. Bizning maqsadimiz 800 taga yetganda bemalol darsni boshlasak bo'ladi, uverin bo'lib hammasini qamrab oldik deb. Shunga bizga yordam beringlar.